Allah subhanahu ve teala Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah ve ma ataakumur rasulu fehuzuhu ve ma nahakum anhu fantahuhu. Yani peygamberler, rasullar nimani sizga tortiq qilgan bo'lsa, sizga olib kelgan bo'lsa, ana o'sha narsani Alloh aytayapti, fahzuhu, ana o'sha narsani mahkam ushlang. Va manahakum anhu, va nima narsadan qaytargan bo'lsa payg'ambarlar, fantahuhu, ana o'sha narsadan qayting deb Alloh subhanahu va taolo bayon qiladi. Xo'p, rasullar olib kelgan narsa, alhamdulillah, mana shu ibodatda o'tirishimiz ham Payg'ambar alayhisolatu vassalom olib kelgan Allohning jonibidan, Alloh tomonidan, demak, buyurilgan avomirni ijro etishlik uchun, Allohning buyrug'ini ado etishlik uchun jamuljam bo'lib turibmiz. Demak, ana o'sha Allohning rasuli olib kelgan narsani ushlashlik uchun, ana o'sha narsaga rioya qilishlik uchun, ana o'sha narsaga amal qilishlik uchun, demak, jamuljam bo'lib turibmiz. Va manahakum, ana endi nima narsani payg'ambarlar qaytargan bo'lsa, payg'ambar alayhisolatu vassalom qaytargan bo'lsa, ana o'sha narsadan qayting. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qaytargan manhiyotlardan biri, azizlar, ichkilik. Ichkilik, giyohvandlik va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kullu muskirin xamrun va kullu xamrin haromun dedilar. Ravohu Imomul Muslim. Imom Muslim rivoyatida kelgan hadis. Ya'ni har bir mas qilguvchi narsani payg'ambarimiz xamir dedi. U nasha bo'ladimi? U aroq bo'ladimi? U pivo bo'ladimi? U yoyinki konyak bo'ladimi? Boshqasi bo'ladi. Nimaiki narsa mas qiladimi? Hammasi bitta so'z bilan payg'ambarimiz xamir dedilar. Insonni mas qilguvchi narsa bitta so'z bilan xamir deb ta'rif qildilar payg'ambarimiz. Va orqasidan va kullu xamrin haromun. Va har bir xamir harom deb payg'ambarimiz xamirni, aroqni ham, ana o'sha mas qiladigan uning turlarini ham, yoyinki chakimlik bo'lgan o'sha nasha bo'ladimi, uning turlari, hammasi xamir va hammasi harom. Payg'ambarimiz mana shu narsadan biz ummatni qaytaryaptilar. Va bu narsani payg'ambar alayhisolatu vassalom qaytarayotganligi Allohning bu manhiyoti. Alloh bandalariga zarar bo'ladigan narsani, Alloh bandalariga yomon bo'ladigan narsani hech qachon ravo ko'rmagan, ko'rmaydi. Shuning uchun Alloh nimadan qaytargan bo'lsa sizni, mana uning negizida olam hikmat bor, azizlar. Misol uchun mana xamirdan qaytaryapti, aroqdan qaytaryapti. Yoyinki ana o'sha xamir deb nashani aytamiz, nashadan qaytaryapti. Mas qilguvchi narsalardan qaytaryapti. Xo'p, buning negizidagi hikmat nima? Allohga nima manfaati bor? Allohga buning manfaati emas, Alloh bandalarning, bizning manfaatimizni o'ylayapti.